Mana keldi, eng zo'rlari yana keldi. Tugab qolganda yangichalari keldi. Mana, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Yangilaridan keldi. Yangilarni eng zo'rlaridan yana keldi. Kostyumchalarimiz. Har xil yangicha расцветка cha. Har xil yangicha расцветка chadan chaponchalarimiz zo'r zo'r rangchalardan. Mana shunaqasini kutib turuvdilaringmi? Marhamat, eng zo'rlar. Buni ham hozir kiyamiz, обязательно kiyib ko'rsatamiz. Chaponchalari, chaponlari. Mana, marhamat, hurmatli mijozlar, мощный lari bizlardada. Buni qarang, qanaqa rangchasi oldingi zirabiy qasamga o'xshab ketadi. Bular двухсторонка, ichini ham kiysa bo'ladigan variant. Mana tashqari sifati. Мощный zo'rlari kelgan. Aloqaga chiqaverasizlar. Buni qarang. Hammasini bitta-bitta история ga qo'yib chiqamiz. Nasib bo'lsa, hozir ro'yobga ko'rsatib chiqay qanaqasi. Mana. Bunga qarang. Zo'rlari, eng zo'rlari. Aloqaga chiqaverasizlar, qanaqasi kerak bo'lsa agar. Chaponchalar необычный lari bizlarda. Kissachalari bilan обязательно. Marhamat.